Ozod Nazar mikrofon oldu Sarvar Usmon. Bugun adabiyotshunos olim Baxtiyor Isabekovning Ozod Nazari. Assalomu alaykum Baxtiyor aka. Va alaykum assalom. Ancha bo'ldi gaplashmaganimizga. Mana bugun 29-dekabr, 2 kundan keyin yangi yil. Yangi yilni siz oilada qanday kutib olasiz? Oilada qanday kutardingiz? Har kungidek narsa shu. Yo, o'zi umuman siz uchun bayrammi? Yangi yil bayrami? Men uchun mi? Ha. Men uchun endi shu ko'pchilik qatorida yil sanasini o'zgarishi munosabati bilan lekin o'zim shaxsan o'zim 11-larda yotaman. Buni ham shu 12-gacha o'tirsam kerak-ku. Keyinki xudo xolasa uyquga o'tamiz. Yo, endi bu bayramga qandaydir bir mafkuraviy bir ma'no yuklamaysizmi demoqchimanda? Yo, men uchun masalan deylik bunda mafkuraviy hech narsa yo'q. Endi umuman tagidan olib qaraganda baribir bizlarni yangi yil emasligini men anglayman. Navruz bu bizlarniki hisoblanadi o'shanaqa deb o'ylayman. Ana shu endi bu baribir men bunaqa o'ylaganim bilan baribir bu sana butun dunyo bo'yicha yilni o'zgarishi shu qabul qilinganligi uchun baribir e'tibor bermaslikni o'zi iloji yo'q. Yo, endi men bu masalani dastlab aynan shu masalani yangi yil masalasini ko'targanimiz sababi yangi yil kirib kelayotgani uchungina emas, sezib turgan bo'lsangiz kerak. Kuni kecha O'zbekiston musulmonlar idorasi yangi yilni kutish ham aqlan ham shar'an joiz degan bir bayonot chiqardi. Juda katta bir matnni ichidagi asosiy gapni aytayapman. Demak, O'zbekiston musulmonlar idorasi yangi yilni kutish ham aqlan ham shar'an deyapti. Shar'an ham to'g'ri aytaman. Ha. G'alati tuyulmayaptimi bu bayonot sizga? Endi buni menimcha o'sha yuqoridan ko'rsatma bo'yicha diniy nuqtai nazardan emas, ko'proq siyosiy nuqtai nazardan olib qilgan deb bilaman. Agar shunday qaror, men bundan o'zi xabarim bo'lgan, men sizdan eshityapman. Yo, musulmonlar idorasini saytida turibdi bu bayonot, bu tekst va xabarlarga qaraganda so'nggi juma namozida imomlar shu matnni o'qib berib deymish O'zbekiston bo'ylab. Har holda tinglovchilarimiz shunaqa deb xabar qilishdi. Endi to'g'ri bunaqa narsa bo'layotgan bo'lsa kerak. Men endi bir Yunusobodga ko'chib kelganimdan keyin hayit namoziga ilgari borib turardim. Bir marta chiqdim hayit namoziga, chiqsam mana shu televizorlarda berilayotgan haligi informatsiyaga o'xshagan informatsiya ayni paytda o'sha diniy ekstremizmga qarshi kurash haqida, masalan televizorda ko'raman, gazetada ko'radigan narsami, aynan shuni gapira boshlagandan beri men chiqmayman. Nimasi yomon? Nimasi yomon agar aynan shuni gapirsa va terrorizm? Yomon emas. Har kim o'zini ishini qilgani yaxshi emasmi? U diniy bayram bo'lsa, hayit diniy bayram bo'lsa, u yerda siyosat haqida gap ketsa, biz obod farovon davlatda yashayapmiz, buni qadriga yetaylik, mana bunaqa gap esa masalan diniki ro'za haqida, ramazon haqida payg'ambarimizni bunga bo'lgan munosabati, umuman ro'zani afzalliklari boshqalar haqida bo'lsa tushunaman. O'sha maqsad yuzasidan siz borganda u yerda ibodat qilishga boriladiku, siyosat nuqtai nazaridan borilmaydi u yerga. Ana xuddi shunga o'xshab mana yangi yilni kutib olishni agar diniy idoralar xuddi mana bu O'zbekiston hukumatiga taalluqli butun axborotlarni hammasiga o'xshatib bersa va uni oqlasa, men buni ularni o'zini vazifasidan kelib chiqib qilayotgan ishi deb bilmaymanda. O'z vazifasiga. Yo, endi agar keling oldin shu bayonotga qo'shilasizmi yo'qmi shuni hal qilib olaylik, keyin keyin imomlarni vazifasiga o'taylik. O'zi umuman masalan shundoq qo'yilishi, yangi yilni milodiy yil hisobi bilan 2015-yilni bir bayram sifatida kutib olishni ham aqlan shar'anligini qo'yaylik, kutib olishni aqlan bir to'g'ri ish deb bilasizmi yo'qmi? Shu bayonotga qo'shilasizmi yo'qmi? Men to'g'ri ish deb bilmayman buni. Nimaga? Birinchidan bu narsa ularning vazifasiga kirmaydi. Yo'q. Ularning vazifasini alohida gaplashamiz deyapman. Shu bayonotni o'ziga, bayonotni o'ziga qo'shilasizmi yo'qmi? Shu umuman shu fikrga, bayonot demay, shu fikrga qo'shilasizmi yo'qmi?
yok koşulmayman. Ne mi uçun? Çünkü ben gene haydişke doğru kelerde uyurdu. Birinci nöbette o şey hazır ki siyaset, Avrupalaşış degen narsalarını özü korunup durdu. O aynı payda bizim Navruz'unu kütüve alışımızda onu yengi yıl deyip kabul kılışımızda zıt buladı. Yani 3 ay oturup gene yengi yıl kabul kılış değil. Bu mesela unusundan vazgeçiş gerek eğer alıp kalırsa. Yo, Navruz'unu bayram kılarken yengi yıl geldi deyip bir bayan atkı mıydı ki o? Nega yangi yil shunda ko'p zarda ham tabiiy jihatdan ham an'anaviy jihatdan shuning uchun u endi xo'p axir Navroz ham islomga zidku. Islomga zidligi to'g'risida aytmadim men. Men an'anaviy dedim. An'anaviy dedim. An'ana masalan aytaylik Navrozni 1000 yillik an'ana deylik yoki 2000 yillik an'ana deylik. Lekin yangi yilni milodiy hisobi bilan kirib keladigan yangi yilni 1-yanvarda kirib keladigan yangi yilni kutib olish ham an'anaga bir necha 10 yillik an'anaga aylandi-ku. Yo'q, bu bir necha 10 yillik an'ana. Endi menga qarang, ularning har birini asosiga qarash kerak bo'ladi. Asosi nimada? Tagi, manbai qayerdan? Va haqiqatan bizdagi tabiiy sharoitu bizning turmushimizga hammasiga mos keladimi yo'q, mali hozir ko'p ishlatilayotgan mentalitetimizga mosmi bu? Nimasi mos emas? Mos emas, birinchi o'sha arxivdan boshlanadigan narsa, uni nomini archa mana hozir shu yerda haligi bizni yonimizda ham mana archa bo'lib yotdi 5-6 kun deylik o'sha haligi archada bolalar ali qilib shu yangi yilni targ'iboti ketyaptida endi yangi yil degan o'sha 1-yanvardagi. Xo'p, endi men yana aytyapman, buni haligi bizga nima aloqasi bor? Yo, axir xo'p, archa ham keyingi yillarda O'zbekistonda milliy daraxt maqomiga erishdi, yetib bo'ldi-ku, chinorlar kesilib, boshqa qaraqoshlar kesilib, hammasini o'rniga archa ekilyapti-ku. Demak, o'zbekistonda daraxt ekanda. To'ppa to'g'ri hamma yoqni yel bosib ketdi. Yel o'sha yo'lkasi yeldanmi axir? Ha. Biz buni archa deb almashtirdikdi. Shu hamma yoqni shu daraxtlarni ichida ham chinorlarni men haligi ko'payishin tarafdori emasman, lekin undan ko'p boshqa daraxtlarimiz bor. Asli buni hammasi o'sha negadir tagida ozmi ko'pmi islomga qarshiligi bor zaminida va bizni tabiiy sharoitimizga qarshilik bor. Mana shu jihatlaridan men haligi aytganingizdek bu bayonotga qo'shila olmayman. Ha, xo'p, umuman fikrga munosabatingizni so'radim. Endi bayonotni noto'g'riligini isbotlang. Bayonotki o'sha musulmonlar idorasini yangi yilni kutib olish, yangi yilni kutib olish ham aqlan ham shar'an joiz degan bayonotiga qarshi. Endi bu bayonotni berar ekan musulmonlar idorasi Qur'ondan va hadislardan hujjat keltirgan domla. Hujjat keltirgan. Rum surasini 1-dan 5-gacha bo'lgan oyatlarni keltirgan hujjat qilib. Ya'ni dekabrni 31-dan 1-ga o'tar kechasi degan ma'nodagimi? Yo'q. Rum surasida unaqa dekabr 31-1 degan gap yo'q. Bu yerda forslarni rumliklarga qarshi qilgan harakati, rumliklar mag'lub bo'lgani, biroz o'tib rumliklar ularga qarshi bosh ko'targani-yu va rumliklar g'alaba qozongani, rumliklarning g'alabasiga mo'minlarni shodlangani haqida gap ketadi Rum surasida. Va shu holat, shu sura bu bayonotga hujjat qilib keltirilgan suralardan biri. Nimasi uni hujjat bo'lar ekan mana shu yangi yilni kutib olaylik deganda. Endi bizda bitta narsa bordi, hamma narsada chalalik bor. Xo'p, o'sha xristianlikda keng tarqalgan, buni asosi o'sha xristianlik Iso payg'ambarning tavallud kuni bilan bog'lanadi. Har holda men tavalludim, boshqasini. Shu bilan bog'lanadi. Endi bular o'shani qabul qilganida loqal to'liq qabul qilishsa ekan. Mana masalan deylik, men bilishimcha Yevropada bular o'sha o'rischasiga Rojdestvo deydimi, o'sha tavallud bayrami 10 kunlab 15 kunlab qiladilar. Rojdestvo, endi Rojdestvo katoliklarda 25-da dekabrda, pravoslavlarda 7-yanvarda. Bu yangi yil Yevropada o'zi umuman bayram sifatida unchalik e'tiborli emas.
Shunaqami? Ha. Lekin muhimi o'sha Rojdestvoda endi ularda o'sha uzoq vaqt kanikul dam oladilar, bayram qiladilar shuni. Xo'p. Keyin diniy asoslari bor, o'ziga yarasha diniy marosimlari bor. Bizda xo'p shuni bitta faqat shu 31-ni sana qilib olishni o'zida o'shanda chalalik emasmi? Uyoqdan olinayotgan narsani. Olsa to'liq olmaydimi uni, loqal shundoq bo'lsa. Unda dinni haligi asoslaridan bittasi o'sha yo'qolgan bo'lardi. Umuman ha, unda yo, endi haligi imom domlalar aytadigandek chuqur ketib qolyapmiz. Keling, xo'p, shu yerdan qaytaylik. Demak, siz musulmonlar idorasini bu bayonotiga qo'shilmaysiz. Buni tushundik. Keling, boshqa mavzuga o'taylik. 25 dekabr kuni O'zbekiston parlamentiga o'tgan deputatlarni ro'yxati e'lon qilindi. O'sha ro'yxatda hech bir yozuvchi shoirni ism familiyasini ko'rmadim-da, domla. Nimaga unaqa bu qadar, nima uchun bu qadar O'zbekistondagi yozuvchi shoirlar chetga chiqib qoldi jamiyat hayotidan? Endi yozuvchi shoirlarni bilmadim-u, umuman deputatlarni o'zi. Men ham bitta oddiy saylovchiman. Masalan, deylik, mana shu saylov haqida gapni eshitib yurdik, e'lonni eshitib yurdik. O'rtada xo'p, bir ikkilardan so'radim, yaqin qolgandan keyin o'sha kimni saylar ekanmiz desam, hech kim bilmaydi. Xullas, kichkina bir haligi natamiz bor edi, mahallada bittasi qazo qilgan edi, o'shani xudoyisida o'tirgandi, gaplashib qoldikdi. Shunda bizni mana shu uyimizni boshlig'i, raisimi o'sha odam gapirib qoldi, saylovga qatnashinglar. Mandagi shu yerda so'radim, kimni saylar ekanmiz, qanaqa odam ekan, nima ekan, nega uchrashmadik biz? Desam, yo, siz xabaringiz bo'lmadi, mana bizni domdan 9 qavatlik endi bu. Ikkita kishini dedi vakil qilib yuborishdi uchrashuvga dedi. Men bittasi manman dedi. Undan keyin men aytdim, bu odam kim, nimaligini bildingizmi desam, endi borib o'tirdik, gapirdi, qaytdi ishdan. Endi bo'lmasa saylovsiz o'zingiz boraveringiz dedi. Men masalan dedim, shu atrofda kim o'zidan yiqilgan, biz ular meni saylovchi sifatida deb tanlan bo'lsa ekan, men nimasiga boraman? Nega kimdan kimni saylayman? Men qayerga saylayman? U odam kim? Mana hozir ko'p gapirishyapti, balki terrorchi bo'lsa-chi, men bilmayman o'zi. Ha, yo'q, ya, Baxtiyor aka. Baxtiyor aka, qaysar odamsiz? Yo, to'xtang, men hozir to'xtab turing. Men kelayotgan maqsadim shuki, bugungi saylov har yilgidan ko'ra juda farq qiladigan mana shunaqa tomonga ega bo'ldi. O'sha sovet zamonida ham o'sha totalitarizm u byurokratiya avjiga chiqqanda ham deputatlar har holda saylovchilar bilan uchrashishni tashkil qilardi. Bu gal vakillar qildi shekilli, u vakillar ham tayinsiz haligi narsa. Demak, bunday sharoitda yozuvchi shoirlarni bo'lishini men tasavvur ham qilolmayman. Bular, demak, meni nazarimda bular ro'yxatga o'tkazib shu 5-6 odam bilan bir marta shu uchrashuv qilgan, u ham saylangan odamlar bilan saylovchilardan saylangan odamlar, tanlangan odamlar bilan. Shu bunday sharoitda qaysi masalan shoir yozuvchingiz deputat bo'lib o'tishi mumkin yoki umuman deputatlikka nomzod qo'yishi mumkin? Yo'q, hokimiyat nima mutlaqo hurmat qilmay qo'yganmi yoki hayiqadimi yozuvchi shoirdan? Men yana aytayman, ro'yxatni demak tuzishgan o'sha saylovda o'tib bo'lgan, saylovdan oldin o'tib bo'lgan saylovchilarni ichida kimni saylayotganini biladiganlar soni faqat mana shunaqa faol kishilardan, masalan bitta bizdagi shu 3000 kishilik domdan 2 kishi qo'yilgan bo'lsa, shunaqa odamlarni topib qo'yishgan bo'lsa, endi qanday qilib shoir yozuvchilar o'tadi demoqchiman, u ro'yxatda bo'lmaydiku ular. Yo'q, kiritib qo'ysa bo'lardi-ku deymanda, mana nima uchun ham dekoratsiya uchun ham dekoratsiya, mana palonchi aytaylik O'zbekiston qahramoni Vergul yozuvchi, pistonchi O'zbekiston qahramoni Vergul shoir, qonunchilik palatasining deputati degan nom bo'lardi-ku deymanda, hech yo'q. Ayn bo'lardi, yuqmatdi, shuni demak shoir yozuvchilardan hammasidan yuz o'girgan bo'lishi ehtimoli ham bor, bilmadim endi. Uni ular nima holatdan kechib, bunaqa narsani hisobga olmagan ham shekillida, shu o'zlariga kerakli odamlarni nomzodini qo'yishga kimni aytayapti? Har holda shoir yozuvchini qiyin bo'ladida, boshqarish ancha qiyinroqdi, shunisi ham bor. Mayli, bu tushunarli. Endi Baxtiyor aka,
Yana yangi saylov kelyapti. Bittasini tugatdik. Bitishdim mana. 29-da deydimi? Ha, 29-da bo'ladigan saylov, prezident saylovi. Endi men bundan keyin shu prezidentlikka nomzodlar ko'rsatilib bo'yuncha sizga o'xshagan suhbatdoshlardan so'ramoqchiman. O'sha suhbatdoshlarim prognozlarini so'ramoqchiman, sizni prognozingizni eshitmoqchiman. Kimlarning nomzodi ko'rsatiladi? Mening prognozim bo'yicha, o'zimni o'ylaganim bu prognoz emas. Fikrimcha, mana bu prezidentlik saylovini muddati juda boshqacha o'zgartirildi, hech biz o'rganmagan vaqtga to'g'ri keldi. Demak, bungacha kimlar nomzod ko'rsatsa ko'rsatdilar, lekin hozirgi prezidentimiz parlament tomonidan to o'lgunicha degan ma'noda doimiy prezidentga aylanib qoladimi deb o'ylab yuribman. Ayo, endi to o'lgunicha degan gap, siz mening fikrimni so'radingiz. Ha, yo'q. Endi saylov e'lon qilib qo'yildi-da, agar saylov e'lon qilinmaganda edi, o'shaqa to o'lgunicha deb bir e'lon qilib yuborardi. Saylov e'lon qilindi-da saylov kuni. E'lon qilindi, men ham eshitdim. E'lon qilingani bilan uni o'rtasida haligi shunaqa farmon chiqish ehtimoli ham yo'q emas. Ha, saylovni bekor qilib e'lon qilish yuboradi shundoq, ha? Shundoq bo'lishi mumkin deyapsiz-a? Endi har narsa bo'lishi mumkin. Bizning parlament shunaqa qaror chiqarsa, keyin saylov bo'lsa bo'laveradi, bo'lmasa ham uning farqi bor. Ha. Ha, nimachi? O'zi umuman yana prezident Karimovni nomzodi ko'rsatilishi mumkinmi, mumkin emasmi? Eshitishimcha o'zini ko'rsatmaydi deyishyapti. Siz eshitgan joylarda yana nima deyishyapti? Shunaqa deyishyapti, o'zini ko'rsatmaydi. Kimni ko'rsatardi? Yo'q, endi bunaqa joyda bilasizmi? Hamma joyda qonun ishlagan joyda bunaqa haligi chiqarish oson bo'ladi. Oldindan fol ochish yoki bo'lmasa haligi ko'rsatish. Qonun ishlamagan joyda doim kishi haligi hayoli kelgan o'sha bashorati qiyin bo'ladi bashorat. Yani mana yil tugayapti. Siz uchun shu o'tgan yildagi eng muhim voqea nima? Mamlakat hayotidagi. Mana shu yildan eson omon kitob birinchi 31-ga yetib kelganimizdan katta voqeani ko'rayotganim yo'qman. Yetib kelishingizga nima? Yetib kelishingizga nima monelik qilishi mumkin edi? Endi bu ham sog'lik, salomatlik, ham sharoit degan narsalar bor. O'zingizni qariya deb hisoblaysizmi, Baxtiyor aka? Albatta. Albatta. Kelasi yil sizni yilingiz unda. Yilingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Qadrlashadi ya kelasi yilda sizni. Xudo xolasa. Qanaqa qadr kutyapsiz? Qanaqa qadr? Nima qanaqa? Ha, yo'q, kelasi yil keksalarni, nima, qariyalarni va keksalarni qadrlash yilimi? Bizlarni shunaqa yilimiz ekan. Ha. Siz qanaqa qadr kutyapsiz kelasi yildan? Men kutmayapman bunaqa narsalarni, lekin shunaqa shior borligini bilaman. Toshkentlik adabiyotshunos olim Baxtiyor Isabekovning ozod nazari edi. Rahmat domla. Rahmat.